Agar ikki tilli bolalar haqida eshitganlaringizning 50% aslida mutlaqo noto'g'ri bo'lsa-chi? Agar siz qo'rqayotgan oqibatlar umuman mavjud bo'lmasa-chi? Bugun sizga haqiqatni aytaman va bu ba'zilarni hayron qoldiradi. Ba'zilarni esa umuman fikrlarini o'zgartirib yuboradi. Agar siz ham farzandingizga erta yoshda tillar o'rgatishda qo'rqayotgan bo'lsangiz, ikki tillilik haqida turli gap so'zlarni eshitgan bo'lsangiz va to'g'ri qaror qabul qilishda ikkilanayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Bilaman, har kuni to'g'ri qilyapmanmi, bolamni tili kech chiqsa-chi, miyasiga ortiqcha bosim bersamchi, falonchining bolasi hali ham gapirmabdi, unga ham 2-3 xil tilni aralashtirib gapirib yurishardi kabi savollar xayolingizda aylanib yuradi. Bugun eng so'nggi ilmiy isbotlangan faktlar asosida shu savollarga javob topamiz. Assalomu alaykum. Men Mamma Lingo, magistr diplomli ingliz tili o'qituvchisiman. Ushbu videoda esa men sizlar bilan bolalarga erta yoshda til o'rgatishda eng keng tarqalgan 5 ta afsona va uning asl haqiqatlari bilan bo'lishaman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki qaroringiz bugundan boshlab qo'rquvga emas, haqiqiy ilmga asoslangan bo'ladi. Endi keling, bu mavzuni boshdan to'g'ri, xolis va professional yondashuv bilan tahlil qilishni boshlaymiz. Aytiladigan faktlarning barchasi ilmiy tadqiqotlarga va haqiqiy ota-onalar tajribasiga tayanadi. Unda birinchi va eng mashhur gapdan boshlaymiz. Ota-onalarning aksariyati aynan shu fikr tufayli ikkilanadi, qo'rqadi va til o'rgatishni ortga suradi. Demak, bizda birinchi mif, ya'ni birinchi afsona. Erta yoshda til o'rgatish nutqni kechiktiradi. Deyarli har birimiz bu gapni juda ko'p eshitganmiz. Hatto sizda hayotiy misollar ham bordir. Ammo neyrolingvistika bu fikrni to'liq rad etadi. Haqiqat esa bunday. 0-3 yosh oralig'i bola miyasi til o'rganish uchun butunlay ochiq bo'lgan davr hisoblanadi. Bu davrda miyaning til bilan bog'liq sohalari maksimal plastiklik, ya'ni moslashuvchan holda bo'ladi. Bola tovushlarni filtrlovchi neyron yo'llarini aynan shu paytda shakllantiradi. Bir necha tildagi ma'lumotni bir vaqtning o'zida umumiy til tizimiga joylaydi. Bu vaqt ichida bola tilni alohida tillar sifatida emas, umumiy tizim sifatida qabul qiladi. Kanada va AQShdagi 600 dan ortiq bilingual bolalar ustida o'tkazilgan katta tadqiqotlar shuni ko'rsatganki, bilingual, ya'ni ikki tilli bolalar va monolingual, ya'ni bir tilli bolalarning birinchi so'z aytish va birinchi bo'lib so'zlarni gap holatida gapirish vaqtida umuman farq bo'lmagan. Kichik individual farqlar bo'lishi tabiiy, lekin bu tillar soni bilan umuman bog'liq bo'lmaydi. Unda nega til kechikadi? Nima sabablari bor? Axir hayotimizda juda ko'p bolalarni taniymiz-ku shunaqa. Gapirishni kechiktirish mumkin bo'lgan omillar quyidagilar. Birinchisi bu genetika. Keyingisi eshitishdagi muammolar. Va eng keng tarqalgan asosiy sabablardan bittasi bu muloqot yetishmovchiligi. Ya'ni yetarlicha so'zlarni eshitmaslik, ota-onasi bilan muloqot qilmaslik. Eng katta va hozirgi zamonamizdagi eng asosiy sababi bu ekranlar. Tabiiyki, kun bo'yi vaqtining ko'p qismini televizor, telefon yoki har qanday gadjetlarda o'tkazgan bolada gapirish uchun turtki bo'lmaydi. U faqatgina passiv qabul qiladi va interaction, ya'ni muloqot yo'qligi bolani gapirishini kechiktiradi. Va atrof muhitdagi til sifati ham nutq kechikishiga olib kelishi mumkin. Va qizig'i, tillarning ko'pligi kechiktiruvchi omil sifatida hech qayerda ko'rsatilmagan. Unda bu mif qayerdan kelib chiqqan? Nimaga asoslanib til o'rganish nutqni kechiktiradi degan ma'lumot keng tarqalib ketgan? Sababi, ilgari ota-onalar bilingual bolalarning lug'at boyligini har xil til bo'yicha alohida o'lchashgan. Masalan, bir tilli bola 50 ta so'z biladi. Aytaylik, faqat o'zbekcha gapiradigan bola 50 ta so'z biladi. Ikki tilli bola har bir tilda, aytaylik, ingliz va o'zbek tilida 25 tadan so'z biladi.
Shunda xulosa chiqarishgan, mana bilingval bolada 25 ta so'z bor ona tilisida. Demak, kechikish bor. Ya'ni o'zbek tilida, faqat o'zbek tilida gapiradigan bola 50 ta so'z biladi. Ikkita tilda gapiradigan bola o'zbek tilida 25 ta so'z biladi. Shunga qarab xulosa qilingan. Aslida bu noto'g'ri metodika, noto'g'ri o'lchov hisoblanadi. Chunki to'g'ri o'lchov qanaqa bo'lishi kerak? Har ikki tildagi so'zlar yig'indisi olinishi kerak. Agar bola ona tilida sut demasa, lekin ingliz tilida milk desa, bu bir xil konsept. Ya'ni bolangizdan bir so'zni ikki tilda ham bilishini va gapirishini kutmang va buni ortda qolish deb hisoblamang. Qisqa qilib aytganda, bilingval bolalar ham xuddi tengdoshlaridek rivojlanadi. Rivojlanishda ortda qolish degan narsa yo'q. Faqat noto'g'ri o'lchovlar bor. Demak, bizda ikkinchi afsona. Avval ona tili mukammal bo'lishi kerak, keyin ikkinchisiga o'tish kerak. Bu eski pedagogikaning fikri. Zamonaviy neurolingvistika esa boshqa narsani aytyapti. Miyaning til tizimi navbat kutmaydi. Bola miyasi parallel ravishda 2, 3, hatto 5 ta tilni ham o'rgana oladi. Qiyinchiliklarsiz. Til o'rgatish uchun bolangiz 3-4 yosh bo'lishini kutishingiz shart emas. To'g'ri, men ham farzandimni o'zbek tilida ravon gapira olishini, o'zbek tiliga muhabbatli bo'lishini xohlayman albatta. Lekin nega endi bolamning shunaqa zo'r davrdan foydalanmasligim kerak? Qiyinchiliksiz, oson, tabiiy yo'l bilan o'rgana oladigan paytida nega o'rgatmasligim kerak? Mukammallik esa talab qilinmaydi bu yerda. Chunki bola mukammallikni maktab yoshida shakllantiradi. Ya'ni farzandingiz ikki tilni aralashtirishi, chalkashtirishi, xohlagan birida gapirib ketaverishi, o'zimizning tilda aytganda, chala gapirishi mutlaqo norma. Maktab yoshigacha sekinlik bilan bola har bir tilda sof, toza gapira boshlaydi. Ungacha buni yosh boladan kutish shart emas. Shuni unutmaslik kerakki, bolaning miyasi siz o'ylaganingizdan ancha kuchli. U ikki tilni aralashtirib yubormaydi, chalkashib qolmaydi, unutib qo'ymaydi. Aksincha, til boyligini, muloqot qobiliyatini, ijtimoiy tasavvurini yanada kengaytiradi. Navbatdagi 3-afsona, ikki til bola ongini chalkashtiradi, miyaga ortiqcha yuklama tushadi. Nima qilasam bolani qiynab, bolani boshini og'ritib, miyasi charchaydi, tinch qo'ysangchi degan gaplarni ham eshitganmiz. Aslida haqiqat qanday? Haqiqat shundaki, til o'rganish miyani chalkashtirmaydi, aksincha kuchaytiradi. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, ikki tilli bolalarda miya diqqatni boshqarish, keraksiz javobni to'xtatish, muammoni hal qilish bo'yicha yaxshiroq ishlaydi. Bu MIT, Cambridge va boshqa neurolingvistika markazlarining yirik tadqiqotlarida takror isbotlangan. Bola ikki tildagi so'zlarni aralashtirish hodisasi esa code switching deyiladi va ilmiy jihatdan bu normal rivojlanishning belgisi hisoblanadi. Cambridge universiteti tadqiqotlari code switching qiladigan bolalarda kognitiv moslashuvchanlik, ya'ni vaziyatga qarab tilni tez almashtirish qobiliyati yanada kuchliroq bo'lishini aniqlagan. Demak, aralashtirish bu chalkashlik emas, bu miyaning faolligi hisoblanadi. Qaysi tilni ishlatishni bilmay qoladi, shundan shunaqa bo'ladi deb o'ylasangiz, bu ham noto'g'ri. Bola tilni tanlay olmaslikdan emas, balki ikki tilni bir xil darajada mavjud resurs sifatida ko'rgani uchun almashtiradi. Ya'ni u uchun ikki til ham bir xil. Yana bir tadqiqotda aniqlanishicha, bilingval bolalarda chap prefrontal cortex, ya'ni tilni boshqarish markazi monolingvallardan ko'ra, ya'ni bir tilli bolalardan ko'proq faolroq bo'ladi. Bu shuni anglatadiki, bola tilni nazorat qilishni juda yaxshi biladi. Til o'rganish bola ongini aslo chalg'itmaydi. Aksincha, uning miyasini kuchaytiradigan mashq vazifasini bajaradi. 4-afsona, bunaqada bola ikki tilni ham yaxshi bilmaydi, ikkalasi ham chala bo'lib qoladi. Bu qo'rquv onalarda juda ko'p uchraydi, lekin zamonaviy ilm-fan bu fikrni to'liq rad etadi.
Ikki til bola tilini bo'lib qo'ymaydi, balki kengaytiradi. Ya'ni til uchun butun bir chegara berilmaganki, undan ikki tilda gapirish orqali limitimizni tugatib qo'ysak. Neurolingvistika shuni ko'rsatadiki, bilingval bolalar har ikkala tilni alohida tizim sifatida qayta ishlaydi. Til resurslari esa bo'linmaydi. Til ko'pligi natijasida hech biri mukammal bo'lmay qoladi degan fikrga kelsak, aslida bilingval bolalar ikkala tilni alohida rivojlantiradi va maktab yoshida monolingvallar bilan bir xil darajaga yetishi aniqlangan. Ba'zi farqlar rivojlanish bosqichida bo'ladi, bu tabiiy. Lekin bu kam til bilishi sababidan emas. Bir tilda gap ko'proq bo'lishi, ya'ni bir tilda ko'proq gapirishi boshqa bir tilning zaifligidan emas, tabiiy dominant til jarayoni ketadi bu yerda. Keyin hammasi balanslashadi. Muhim joyi shundaki, ikki tilda ham yetarlicha input bo'lishi kerak. Til o'rganish bu ona tilini susaytiradi degan fikr ham bor ba'zilarda. Buni birorta zamonaviy tadqiqot tasdiqlamagan. Aksincha, tadqiqotlarda ko'rilganki, bola ona tili yetarlicha muloqot, hikoya, uy sharoiti orqali berilsa, ona tilining lug'ati va grammatikasi aslo pasaymagan, ya'ni ortga qaytmagan. Ona tilining susayishi odatda muloqotning kamayishi yoki o'zbek tilini ortga surish, faqat inglizcha bo'lsin deb bosim berish natijasi sodir bo'lishi mumkin. Ikkinchi tilning o'zi esa bunga alohida sabab bo'lmaydi. Demak, muammo til ko'pligida emas, uydagi muhitning muvozanatida. Doim muvozanatni saqlashga harakat qiling. Masalan, doimiy o'zbek tilida muloqot qiling. Ingliz tili uchun esa o'yin vaqtlarini, balki kitob o'qishni, yuvinishni, balki sayr vaqtlarini ham tanlashingiz mumkin. Va yana bitta shunga aloqador kichik afsonalardan bittasi, ota-ona mukammal ingliz tilini bilmasa, bola ham bilmaydi degan fikr. Bu eng keng tarqalgan noto'g'ri tushunchalardan bittasi hisoblanadi. Haqiqat esa bunday azizlar. Bola ingliz tilini sizning aksentingiz, sizning grammatikangiz bilan cheklab olmaydi. Bolaga tilni o'rgatuvchi asosiy narsa inputning miqdori, barqarorlik va kontekst. Ya'ni dunyoda millionlab bolalar inglizcha bilmaydigan ota-onalardan tug'ilib, bolalar bog'chasi, maktab, materiallar, har xil kitoblar, o'yinlar va doimiy eshitish orqali ingliz tilini mukammal darajada o'rganadi. Ilmiy izlanishlar bo'yicha esa yaxshi til modelini berish uchun ota-onaning o'zi mukammal bo'lishi shart emas. Kuchli muhit kerak xolos. Muhitni tashqi omillarni yetarlicha qilib berish bilan tashkil qilish mumkin. Boshdagi muhitga olib kirish qismi bu sizning vazifangiz va buni oldingi videomizda ko'rdik. Sekin-sekin kitoblar yoki kattaroq bo'lganda multfilmlar, boshqalar bilan suhbatlar orqali ular o'zlari tillarini boyitib, kengaytirib boradi. Sizning vazifangiz bu yerda mustahkam poydevor qilib berish. Va so'nggi 5-afsona bu bilingval tarbiya faqat ideal sharoitlarda va chet eldagilar uchun xos. Ko'p ota-onalar shunday deb o'ylaydi, uyda yoki oddiy hayotda bilingval tarbiya qanaqadir o'xshamaydi, faqat chet el, maxsus kurslar, o'qituvchilar bo'lish kerak deyshadi. Keling, ilmiy asosda tekshirib ko'ramiz. Haqiqat bunday. Aynan chet el muhiti bo'lishi shart emas. Harvard, Toronto universitetlaridagi tadqiqotlarga ko'ra, bolalar uyda ham ikki tilni mukammal o'rganadi. Agar til yetarlicha input, ya'ni eshitish, muloqot bo'lsa. Sharti shu, doimiy va tabiiy qo'llanish. Nafaqat maktab va kurslarda, uyda ham doimiy va muntazam tabiiy bo'lishi. Agar ota-ona uyda o'zi ona tilida gapirsa va ikkinchi tilni qo'shimcha tarzda kiritsa, bola ikkita tilda ham samarali rivojlana oladi. Qimmat materiallar, kurslar, maxsus o'qituvchilar shart emas. Masalan, o'yinchoq, qo'shiq, hikoya, kundalik muloqot yetarli bo'ladi.
Qaytaraman. Eng samarali bilingual tarbiya bu tabiiy va muntazam interaktiv muhit. Bu uydagi oddiy suhbatlar, o'yin va muloqot orqali amalga oshishi mumkin bo'ladi. Bugun biz 5 ta eng keng tarqalgan kichik yoshda tillar o'rganish haqidagi miflarni tekshirdik. Keling, umumiy xulosalar qilamiz. Erta til o'rganish nutqni sekinlashtirmaydi. 2 til miya uchun hech qanday yuk emas va chalkashlik keltirmaydi. Til o'rgatish uchun ona tilda mukammal gapirishini kutish shart emas. Bola ikkala tilni ham o'rganadi va chala holda qolib ketmaydi. Til o'rgatish faqat chet el yoki ideal sharoitda emas, uy sharoitida ham samarali. Ilmiy tadqiqotlar va real hayot tajribasi shuni ko'rsatadiki, til o'rganish bu farzandingizning imkoniyatini kengaytiradi, cheklamaydi. Shuning uchun hech qachon ikkilanmang. Uyda o'yin, hikoya, suhbat bilan bolaning ikkala tilini ham rivojlantiring. Sizning mehringiz va davomiyligingiz eng kuchli vosita. Bugunga shular edi. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va like tugmasini bosib, eshitishi kerak deb o'ylagan yaqiningizga yuborib qo'ying. Kommentlarda fikringiz, savollaringiz va tajribalaringizni yozib qoldiring. Albatta javob qaytaraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Birga o'rganamiz, birga ulg'ayamiz.